Xonadoningiz uchun oson yig'iluvchi shkaf. Endi siz ushbu qulay bo'lgan shkafimizni 269 ming so'm evaziga xarid qilishingiz mumkin. Ushbu shkafimiz juda sifatli mahsulot bo'lib, undan foydalanish vaqtida juda katta qulaylikni sezasiz. Ya'ni ushbu shkafni xonadoningizning istalgan yeriga o'rnatib ishlatishingiz va uni yig'ib qo'yish imkoniyatiga ham egasiz. Shkafimizning balandligi 175 sm, uzunligi 130 sm, eni esa 45 sm teng. Oson yig'ilib, oson taxlanadi. Tabiat qo'yniga chiqib ketishingizda ham o'zingiz bilan olib ketsangiz bo'ladi. Joy tanlamas shkafimizning karkasi yengil po'latdan, to'suvchi devorlari sifatli materialdan tayyorlangan. Kiyimlaringizni, sochiqli mahsulotlaringizni, oyoq kiyimlaringizni va boshqa jihozlaringizni toza va ozoda saqlash uchun xizmat qiluvchi ushbu mahsulotimizni didingizga qarab yoqtirgan rangingizdan tanlab xarid qilishingiz mumkin. Yuzkaus saytida ushbu qulay bo'lgan shkafimizni 269 ming so'm evaziga xarid qiling. Pastdagi tugma yoki havola orqali buyurtma bering. Mahsulotimizni O'zbekiston bo'yicha yetkazib berish xizmati mavjud va mahsulotni qo'lga olganingizdan so'ng to'lovni amalga oshiring.